ki tip hastalardan ko'ra foydalanib, keyinchalik sizlarga ham aytib beradigan bo'lsa, bizning o'tayar bo'yicha amaliyotlar ko'rishimizga tayyorlanib ko'rishmasak, shuni tashlaganmiz. Hozir bizlarga bu seminarimiz o'tkazishda yordam beradigan yordamchilarimiz bor. Bu bizlarimiz asosan Toshkent axborot texnologiyalari universitetini bitiruvchi studentlardir. Maqsadida animatsiyalar asosida darsni o'tish jarayonidagi qo'llaniladigan dasturlarimiz ham bor. Buni ko'rishimiz kerak harakatini. Haqiqatan ham shu if animatsiyali praktika yuzaga keldimi yo'q. Do'stlar, mana bugungi seminar treningimizda sizlar o'zingizlarga tegishli bo'lgan ma'lumotlarni oldinglar. Endi dars samarasida mana shu oddiy sodda dasturlardan foydalanib, dars samarasini ishlatishda foydalanish mumkin bo'lgan amallarni bajarishlar mumkin bo'ladi. E'tiboringizga rahmat.